Ma'lum bo'lishicha 3 yoshli qizaloq uyda idishlarni yuvish uchun ishlatiladigan suyuqlikni, ya'ni gelni ichib yuborgan. Dastlab toksikologiya bo'limida oshqozoni yuvilib, davo muolajalarini olgan, ammo shunday bo'lsa-da oradan vaqt o'tishi bilan qizaloqning ahvoli og'irlashib qolgan. Avvaliga qizaloqning ishtahasi yo'qolgan, berilgan har qanday shirinliklarni ham yemayman deya xarxasha qilgan. Ota-onasi tomonidan majburlab yedirilgan taomlar bolada kuchli og'riq paydo qilayotganini keyinroq bilib qolishgan. Bora-bora hatto suv ham icholmay qolgan qizaloqni shifokorlarga olib kelinganda oshqozoniga yegulik o'tadigan tana a'zosi, ya'ni qizilo'ngach berkilib qolganligi ma'lum bo'lgan. Bu bemorimiz bizaga qizilo'ngach kuyishi bilan murojaat qilib kelgan. 2-3 ay davomida bemor konservativ davo muolajalarini olgan, lekin ular foydasi bo'lmaganligi sababli, hatto suv ichishga bola qiynalib qolganligi sabab murojaat qilib kelgan. Biz tarafimizdan shoshilinch ravishda operatsiya o'tkazilib, bo'yin qismidan ezofagus stoma, oshqozonidan gastrostoma chiqarilib, hozir bola shu oshqozon orqali ovqatlantirilyapti. Bemorga keyingi o'tkaziladigan operatsiyamiz bu radikal operatsiya hisoblanadi. Bu keyinchalik 2-3 oydan keyin qilinadi. Hozirda bemorning ahvoli stabil. Aynan shu qizchani davolayotgan doktor bilan suhbatlashganimizda, hozirgi kunda rang-barang bo'lib chiqayotgan turli xil idish yuvish va tozalash vositalarini ichib qo'yib, og'ir ahvolga tushib qolayotgan ko'plab bolalarni olib kelishayotganligini ma'lum qilishdi. Shu bois ham tarkibida ishqor bo'lgan shu kabi vositalarni bolalarning qo'li yetmaydigan joyda saqlash lozimligini unutmang.